Namangan viloyati pedagogik mahorat markazida Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligining tashabbusi bilan MetaQuest 3 virtual reallik texnologiyasiga asoslangan o'quv laboratoriyasi tashkil etildi. Bu zamonaviy texnologiya o'quvchilarga darslarni yangi usulda o'zlashtirish imkonini beradi. Yangi virtual laboratoriya yordamida o'quvchilar fizika, kimyo, biologiya va tarix kabi fanlarni an'anaviy kitob yoki doskadan emas, balki to'g'ridan-to'g'ri virtual muhitda o'rganishlari mumkin. Endilikda ular atom tuzilishini o'rganish, dinozavrlar davriga sayohat qilish yoki qadimgi Misr piramidalari ichiga kirish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Pedagoglarning fikriga ko'ra, MetaQuest 3 texnologiyasi dars jarayonini yanada qiziqarli va tushunarli qiladi. O'quvchilar o'rgangan mavzularni nafaqat eshitadi yoki o'qiydi, balki ularni virtual muhitda o'z ko'zi bilan ko'radi va tajriba o'tkazish imkoniga ega bo'ladi. Markaz rahbariyati esa ushbu loyihani yanada kengaytirish, boshqa fanlarni ham virtual reallik yordamida o'qitishni tatbiq etish rejalari ustida ishlamoqda. Namangan viloyati pedagogik mahorat markazi bu orqali mamlakat ta'lim tizimini innovatsion o'zgarishga yetakchilik qilishni maqsad qilgan. MetaQuest 3 bu faqatgina texnologik yangilik emas, balki o'quvchilarning bilim olishga bo'lgan qiziqishini oshirishga va ta'lim jarayonini yanada samarali qiladigan vosita sifatida e'tirof etilmoqda.